الأطالة والعصر سورة سبعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر عصر كلام قسم إنسان لم يبقى خسران دادر, nuqsondadir illo istisno tariqasida iymoni borlar amali solih qilganlar haqqa tavsiya qilganlar va sabr qilganlar ko'ryapsizlarmi iymon amali solih haqqa chaqirishni hammasi jamlanib sabrga to'qalyapti iymonini tutib turish uchun sabr kerak amali solih yaxshi ishlarni qilish uchun ham sabr kerak haq so'zni aytib kishilarni haq so'zga chaqirish uchun ham sabr kerak ana yani hamma narsada sabr <laughs> namoz namoz agar insonda sabr bo'lmasa sahar paytida shirin uyqusini buzib turib sovuq suvda taorat qilib uyqusini qochirib ixlos bilan namoz o'qish bu katta sabr talab qiladi peshinda ham asrda ham shomda ham xuftonda ham vaqtini vaqtiga ulab tahoratini qilib hamma yog'ini tashlab yuzlanish bu buyuk sabr qiladi talab qiladigan narsa mana hozir ro'za ro'zada ham mana shu ro'za ibodatini ado etish uchun siz azizlarni har biringizdan buyuk sabr namunasi ko'rinyapti buyuk bir sabrni namunasi ko'rinyapti kechasi birov ko'rmaydi hech kimni xabari yo'q lekin faqat olloh ko'rib turibdi olloh bilib turibdi olloh yozib turibdi hisobini kitobini qiladi degan e'tiqod bilan sabr qilib shirin uyqungizdan turasiz soatga qarab doim o'tib ketib qolmasin biror daqiqa ortiqcha yeb qo'ymay deb tirishasiz sabr qilasiz og'izni berkitgandan keyin o'sha iftor vaqti kelguncha chanqasangiz och qolsangiz qiynalsangiz charchasangiz hammasiga sabr qilasiz bu buyuk bir maqom hajga borganni sabrini hajga borganlar biladi safar mashaqqatlari ibodatdagi tiqilinchlar boshqalar hammasini mo'min musulmongina ko'taradi boshqalar chiday olmaydi mo'min musulmon ko'targanda quvonch bilan ko'taradi xursandchilik bilan ko'taradi man deydi mana shu sabrimni ajrini olaman degan niyat bilan ko'taradi ana ibodat demak sabr allohga qiladigan har bir toat ta sabrni talab qiladi